bizda ko'p o'zgaruvchili funksiya berilgan bo'lsin ko'p o'zgaruvchili funksiyamiz bizda ko'p qiymatlarni qabul qiladi va natijasi sifatida bir dona qiymatni chiqarsin aytaylik biz berilgan funksiyamizni endi maksimallashtirib olmoqchimiz Xo'p, maksimallashtirish nima degani demak biz bu yerda qanday bir kiruvchi qiymatlarni biz funksiyamizga qo'yganimizda funksiyamizda eng maksimal qiymat chiqadi ya'ni biz qanday bir x y qiymatlarini kiritganimizda funksiyamizni erishishi mumkin bo'lgan eng katta qiymatini olamiz xo'p bu yerda bizda funksiyamiz har doim ham mavhum bo'lavermaydi misol uchun aytaylik qandaydir bir daromadni ifodalab kelsin biz qanday x y xarajatlarini ya'ni x y qiymatlarini kiritganimizda bizning daromadimiz maksimal darajada katta bo'ladi ho'p endi bizda misol uchun bu endi faqatgina daromadni emas balki aytaylik misol uchun xarajatlarni ifodalab kelsin bizda endi funksiyamiz xarajat funksiyasi hisoblansin ho'p endi biz mana shu berilgan funksiyamizni maksimallashtirib olmoqchi emasmiz albatta bu yerda endi minimallashtirishimiz zarur ho'p qanday bir x y qiymatlarini qo'yganimizda bizda xarajatlarimiz minimal darajada kam bo'ladi ya'ni eng kam darajada bo'ladi biz shuni topib olmoqchimiz ho'p bu yerda bizda o'ziga xos formulalar mavjud bo'lib biz mana shu formulalar orqali funksiyamizni maksimal va minimal qiymatlarini topib olishimiz mumkin ya'ni qanday bir kiruvchi qiymatlarda qanday x y qiymatlarini kiritganimizda bizda funksiyamiz maksimal qiymatga erishadi va qanday qiymatlarda bizda berilgan funksiyamiz minimal qiymatga erishadi shuni topib olmoqchimiz xo'p keling aynan buni grafik yordamida tushunishga harakat qiladigan bo'lsak biz funksiyamizning maksimal qiymati ya'ni maksimallashtirmoqchimiz deganimizda biz aynan mana shu grafik berilgan bo'lsa shuning eng tepa cho'qqi nuqtasini topib olmoqchimiz ya'ni mana shu bizda eng tepa balandlik qismi hisoblansa biz aynan mana shu nuqtadagi x y qiymatlarini topib olmoqchimiz ya'ni biz qanday bir x y qiymatlarini qo'yganimizda biz mana shu berilgan cho'qqiga erishamiz shuni topib olmoqchimiz Xo'p, buni biz olish uchun urinma tekisligidan foydalanishimiz mumkin ya'ni biz aynan mana shu cho'qqi nuqtada bizda urinma tekisligimiz butunlay yassi holda bo'ladi keling buni ko'radigan bo'lsak bizda aynan mana shunday shaklda bo'ladi cho'qqi nuqtasida xuddi shunday butunlay yassi bo'ladi agarda biz boshqa bir nuqtani oladigan bo'lsak misol uchun aytaylik mana bu nuqtada bizda ko'rib turibmizki endi berilgan tekisligimiz bizda yass holatda emas balki sal qiyalikka ega ya'ni bu nimani anglatadi agarda biz qandaydir bir yo'nalishda yuradigan bo'lsak biz funksiyamizning qiymatini oshirishimiz mumkin lekin bizda urinma tekisligimiz aynan berilgan nuqtada bizda berilgan tekisligimiz yassi urinma bo'ladigan bo'lsa biz har qanday yo'nalishda yurmaylik baribir ham mana shu funksiyamizning qiymati kattalashmas ekan ho'p endi bu nimani anglatadi demak bizda mana shunday yassi bir tekislik berilgan bo'lsa bizda har qanday yo'nalishda qiyaligimiz nolga teng bo'lganligi sababli ya'ni qiyaligimiz mavjud bo'lmaganligi sababli ham biz x yo'nalishida ham Y yo'nalishida ham qiyalikni hisoblaydigan bo'lsak uning qiymati 0 ga teng bo'lishi zarur Xo'p, biz bu qiyalikni qisman hosla yordamida ifodalab olar edik ya'ni x yo'nalishida biz funksiyamizni qiymatini o'zgartiradigan bo'lsak ham bizda umuman qiyaligimiz ga teng bo'lib chiqadi Xo'p, endi biz bu yerda mana shu funksiyamizni y ga nisbatan o'zgarishini hisoblaganimizda ham uning qiymati bizda 0 ga teng bo'ladi chunki bizda y yo'nalishida o'zgarish qiladigan bo'lsak ham funksiyamizning qiymati o'zgarmasdan qolaveradi ho'p misol uchun biz aynan mana shunday urinma tekisligini oladigan bo'lsak bu yerda ko'rib turibmizki agarda biz i yo'nalishida harakat qiladigan bo'lsak to'g'ri funksiyamizning qiymati o'zgarmaydi lekin endi keling x yo'nalishidan qaraydigan bo'lsak berilgan mana shu urinma tekisligimizda bu yerda endi biz x yo'nalishida harakat qilganimizda ko'rib turibmizki qiyaligimiz pastga qarab yo'nalgan ya'ni biz x yo'nalishida biz qiymatni oshiradigan bo'lsak bizning funksiyamizning qiymati kamayib boraveradi shu sababli ham aynan x ga nisbatan hosla olganimizda uning qiymati nolga teng bo'lmaydi xo'p endi bizda bu yerda asosiy maqsadimiz shunday bir x nol va y -E nol qiymatlarini topib olmoqchimizki bizda mana shu ikkita ifodamizni bir vaqtning o'zida qanoatlantira olishi zarur lekin biz maksimum nuqtalarni topishda faqatgina mana shu ikkita shartning o'zi yetarli bo'lmaydi chunki faqatgina maksimum nuqtada bizda urinma tekisligimiz yassi bo'ladi degani emas chunki aytaylik -ay bizda sal pastroq bo'lgan cho'qqilarda ham misol uchun aytaylik mana bu kichkina kichkina cho'qqilarda ham bu yerda ham bizda urinma tekisligimiz yassi ko'rinishda bo'ladi biz aynan mana shu berilgan nuqtalarimizni lokal maksimum deb ataymiz hop keling buni yozib oladigan bo'lsak demak bu bizda de lokal maksimum deyilar ekan ho'p nima uchun aynan lokal maksimum deyiladi chunki siz bu nuqtalarga e'tibor beradigan bo'lsangiz bu nuqtalarning atrofidagi nuqtalarga qaraganda bular balandroq turibdi ya'ni o'zining atrofidagi nuqtalarga nisbatan bu nuqtalar baland bo'lganligi sababli ham aynan mana shu doirada bizda bu nuqtalarimiz maksimum hisoblanadi lekin umumiy grafigimiz uchun bu nuqtalar maksimum hisoblanmaydi ho'p endi bizda minimum nuqtalarda ham urinma tekisligimiz yasa ko'rinishda bo'ladi ekan misol uchun biz aynan mana bu nuqtalarda ham uro'ma tekisligini o'tkazadigan bo'lsak u yassi shaklda bo'ladi hop demak biz bu yerda minimum qiymatlarni topish uchun ham aynan mana shu ikkita ifodadan foydalanishimiz mumkin lekin bu ikkita ifoda yetarli bo'lmaydi mana shu ikkita shartni qanoatlantiruvchi x nol va y nol nuqtalar bizda lokal minimum yokida lokal maksimum nuqtalari bo'lishi mumkin yokida umumiy grafigimiz uchun maksimum va minimum nuqtalari bo'lishi zarur Rur, echian. ho'p endi biz mana shu ikkita shartni umumiy bir soddaroq ko'rinishda yozib olishimiz mumkin biz buni gradient orqali ifodalab olamiz gradientni bilamizki biz unda aynan qisma hosilalarimizni joylashtirib olar edik ya'ni bu qisma hosilalardan tashkil topgan vektor hisoblanadi agarda bizda boshqa o'zgaruvchilar berilgan bo'lsa siz buni davom ettirishingiz mumkin aynan mana shu vektorimizning har bir komponenti bizda nolga teng bo'lishi zarur biz nol vektorini bunday yozib o'tirmaymiz balki uh, qalinroq qilib mana shunday nol deb ham yozib olishimiz mumkin ya'ni bu yerda har bir mana shu qismahosil hosilalarimizning qiymati nolga teng bo'lishi zarur ekan Xo'p, qisman hoslamiz nolga teng bo'ldi degani demak bizda aynan berilgan nuqtamizda mana shu urinma tekisligimiz yassi ko'rinishda bo'lar ekan endi bizda yana bir holat bo'lishi mumkin qachonki bizda mana shu berilgan urinma tekisligimiz yassi bo'ladigan bo'lsa nuqtamizda aynan funksiyamizning qiymati lokal minimum ham maksimum ham bo'lmasligi mumkin ya'ni misol uchun bizda aynan mana bu nuqtada urinma tekisligimiz yassi bo'lganligi uchun ham bu bizda hozir maksimum nuqtaga to'g'ri kelyapti aytaylik biz aynan urinma tekisligimiz mana bu nuqtada yassi bo'ladigan bo'lsa biz minimum nuqtani topgan bo'lar edik yokida mana bu kichik bo'lgan cho'qqilarda ham bizda urinma tekisligimiz yassi bo'ladi deb aytdim aynan bu nuqtalarda ham aslida biz lokal maksimum nuqtani topgan bo'lamiz yokida mana bu pastki qismda lokal minimum nuqtalari joylashgan lekin bizda shunday bir holat ham bo'lishi mumkin bizda aynan urinma tekisligimiz mana shunday yassi bo'lganligi bilan bizda u nuqta hech qanday bir na maksimumga na minimum nuqtaga to'g'ri kelmaydi ya'ni bizda mana shu ikkita shart qanoatlantiriladi lekin bu nuqtamiz aynan minimumga ham maksimumga ham yokida lokal minimum maksimumga ham to'g'ri kelmaydi ya'ni mana shu to'rtta aytib o'tgan holatimdan hola hech qaysi biriga to'g'ri kelmaydigan yani, nuqtalarni biz egar nuqtalar deb ataymiz aynan o'sha nuqtalarda ham bizda urinma -um tekisligimiz mana shunday yasta ko'rinishda bo'ladi lekin u bizda na maksimum na minimum nuqta shu sababli ham biz uni egar nuqta deb ataymiz ho'p keyingi darsimizda biz egar nuqtalar haqida ham gaplashib o'tamiz